assalomu alaykum aziz futbol ahli millionlar o'yinining ashaddiy ishqibozlari sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz videoga layk like tugmasini bosib qo'yishni unutmang biz esa ko'p cho'zmasdan bugungi dasturimizni boshlaymiz saudiya qirol kubogining 1/4 final bosqichidan o'rin olgan al nasr al hilol jamoalari o'rtasidagi o'yin yakunlandi mazkur bellashuvda maydon egalari biru ikki hisobida imkoniyatni boy berib qo'ydi o'yinning 17 daqiqasida Taliska hisobni ochgan bo'lsa al xilol ikkinchi bo'limda egalo hamda al dausarening gollari evaziga g'alaba qozonib ketdi al nasr safida harakat qilayotgan legionerimiz jaloliddin masharipov zaxirada qoldirildi barselona himoyachisi serjiniyo dest faoliyatini italiya seriyasida davom ettirishi mumkin ma'lumotlarga qaraganda unga romadan jiddiy qiziqish bor o'z navbatida des ham kataloniyaliklar tarkibida muntazam o'yin amaliyotiga ega bo'lmayotgani sababli taklifga rozi bo'lish ehtimoldan holi emas yigirma bir yoshli amerikalik himoyachi uchun ko'k anor ranglilar yigirma million yevro atrofidagi mablag'ni talab qilyapti serjinyoga monakodan ham qiziqish bor ammo u rahbariyatga roma variantini ma'qul ko'rishini aytgan dest barsa tarkibiga ikki ming yigirmanchi yil ayaksdan kelib qo'shilgandi bu vaqt oralig'ida u oltmish uch bahsda maydonga tushib uchta gol urdi va to'rta assistga mualliflik qildi seviliya barselona himoyachisi kleman langleni sotib olishni ko'rib chiqmoqda biroq andalosiya klubi ustozi xulian lapatee futbolchining transferiga to'sqinlik qildi bu haqida el national nashri xabar berdi lapatege o'z jamoasida ishonchliroq futbolchini ko'rmoqchi joriy mavsumda langle bor yo'g'i o'n oltita o'yin o'tkazib bitta golli uzatmani amalga oshirdi uens yozda ikki futbolchini sotib olishga harakat qiladi gap manchester United yarim himoyachisi Paul pogba hamda roma vingeri Nicolò zaniolo haqida ketmoqda bu haqda italiya matbuot xabar bermoqda pogba uchun turiyaliklar bir qancha top klublar bilan raqobatlashishga to'g'ri keladi xususan fransiyalik futbolchining xizmatlariga real va PSG klublari qiziqish bildirmoqda pogba mavsum oxirida erkin agentga aylanadi avvalroq manchester United Zaniolo borasida romaga murojaat qilgani haqida xabar tarqalgandi manchester City yarim himoyachisi bernardo silva mavsum oxirida klubini o'zgartirishi mumkin Futbolchi real madridda o'ynashni xohlamoqda silva o'tgan yili real qiziqishiga tushdi ammo masala aniq muzokaralarga kelmadi portugaliyalikning shaharliklar bilan 2025 yilning iyuniga qadar tuzilgan shartnomasi bor Transfermarkt 27 yoshli portugaliyalik futbolchini 75 million yevroga baholamoqda futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting 100% foizli bonuslar va super kashbeklar sizni kutmoqda kompaniyaga o'tish yo'llagi kommentariyada. milan Sassuolo vingeri dominiko berardini o'z safiga qo'shib olmoqchi Berardi ni kamida 30 million yevroga sotadi o'tgan yili futbolchi feorentinaga o'tishi deyarli aniq edi ammo transfer amalga oshmay qoldi berardi joriy mavsumda 24 ta o'yinda maydonga tushib 10 ta gol urdi va 12 ta golli uzatmani amalga oshirdi xususan vinger yaqindagina interga qarshi e shov o'yinda bitta golli uzatmani amalga oshirdi